Aslida ham shunaqami yo'qmi bilmadim. Menda bilasizmi, kimdir menga kerak bo'lsa, yer yutganda jimjitdi. Yerga suv qo'ysalar ham izi qoladi-ku, nam bo'lib. Menga kerak odamlar, menga kerak vaqtda o'sha izsiz yo'qoladi. Xod telefon qil, xod SMS yoz. Как будто telefon ishlamayapti, как будто вот boshqa sayt ochgan, boshqa profil ochganda yo'q, jimjit. A вот когда g'iybat qanaqadir meni asabimni egovlaydigan yoki ularga nimadir kerak bo'ladigan bo'lsa, sразу 4-5 kunlab poдряд izlaydi. Sразу eshitdingmi? Unaqamikan? Yoki bo'lmasam, nima yangiliklar? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Ha, hech gap yo'q. Suv quyilgandek jimjit. Acho, yangilikni eshitmadingmi? Yo'q, eshitmadim. Nima bo'ldi? Shunaqa bo'libdi. Oy. Только что sizdan eshityapman. Faktichески kimdir уже gullab bo'lgan bo'ladi. No, maza qiladi-da, shu meni asabimni egolab, men qarisam, bu ajinlarim ko'paysa, ular semiradi. Yaxshilar, hozir butun yer yuzida semirish problema. Hamma o'zini ozishga uryapti, yaxshi ko'rinishga. Siz ham shu birovlar asabini buzguncha yaxshi ko'rinishga, sog'lom bo'lishga harakat qiling, zaryadka bilan shug'ullaning. Neurogimnastika, tuda-suda. Til o'rganing. Yaxshiliklar bilan foydalaning. Yo'qolib qolmaysizlar. Nima bo'lganda ham hamma o'zini hurmat qilsin. Bu kunlar ham o'tar ketar, dedi-ku. Kuygani qolar.